onachilar egalaridan 2013-yil Malibu bir mashina kelib turibdi. İdeal holatda, motorlardan kulish tegmagan 137 ming probega yuribdi. Trashtini baklar ham tuttunuq. Bir tomchi kraska yo'q, shumka, lyuk hammaji bor edi. Elektronik sidinalar. Men bellar ham sinib ketgan emas. 137.300 km yuribdi. Monitorlar ham bor. Mashinada propan, pokoleniya propan gazlar bilan jihozlangan 2013-yil. Bahosini aytib beradingizlar, 125 million so'm. Ustunda yana kelishib beradilar. Kredit sistemasi bo'lsa, где-то bir 40-45 milyonlar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4,5 million so'mdan tushadi 3 yilga. Kimlar qiziqarli bo'lsa, mashin Bag'at avtosentrda turibdi. 2013 Pony full mexanika korobka. Like bosib kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. Kelishiladi ustunda. Kelasizlar naq barter, любой variant ketaveradi. Mashinalarimiz bunday mashinalarimiz ikkalasida hisoblab olinadi. Ustunda kredit bo'lsa kredit, bo'lmasa naq. Savdo etib kelishib. Satın alma mashinalar bo'lsa ikkalasida shunday reklama qilamiz. Hamma yo'qmi? Rahmat.